Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosidagi 1-dars. The Best Recruiting Agents matni. Biz bu matnni ham grammatik tahlili orqali ham tarjimasini to'liq o'rganishlikka harakat qilamiz. The best so'zi eng zo'r degan ma'noni bildiradi. Best bu yerda good so'zining orttirma sifat shakli bo'lib kelyapti. Orttirma sifatlar har doim z aniq artiklini olishi kerak va z aniq artiklini olmasdan kelishi esa xato hisoblanadi. Recruiting. Recruit degan so'z bor, ishga yollamoq degani. Bu yerda recruiting sifat bo'lyapti. Fe'lni otdan oldin keladigan sifat shakliga o'tkazishlik uchun ing tarzi qo'shilyapti. Bu holatda fe'l sifatdosh shakliga ega bo'ladi, ya'ni ing bilan hozirgi zamon sifatdoshini hosil qilib beradi. Shunga ko'ra tarjimasini qiladigan bo'lsak, ishga yollovchi deyishimiz mumkin yoki ishga yollaydigan deb tarjima qilishimiz mumkin. Agents agentlar yoki agentliklar tarzida tarjima qilinadi. Demak, sarlavhaning umumiy tarjimasi eng zo'r ishga yollovchi agentliklar. In 1849 1849-yil. Yillar oldidan in predlogi keladi, yodlab qolamiz mana shu o'rinda. A servant girl. Servant xizmatkor degani bu yerda sifat bo'lib kelyapti. Girl qiz. Qiz esa ot article, e degan article servantga qarab qo'yilyapti. Hamisha otga qarab artikl tanlanadi, lekin otdan ilgari sifat kelsa, biz sifatning so'z boshiga qaraymiz. Unli yoki undosh bo'lishiga ko'ra artikl qo'yamiz. Bu yerda qiz yozayotgan qiz noma'lum, noma'lumligini bildirishlik uchun e noaniq artikli qo'yildi. Demak, a servant girl bir xizmatkor qiz. Wrote yozdi. Fe'l o'tgan zamon formada ishlatilgan, negaki 1849-yil bu o'tmishni bildiradi. Home uyiga yozdi. Endi aniqlashtirib kelyapti. To get her o'zining, ya'ni qizning brother akasiga, ya'ni qiz o'zining akasiga uyiga xat yozdi. From dan qayerdan? Port Adelaide. Port Adelaide'dan o'zining akasiga, ya'ni uyiga xat yozdi xizmatkor bir qiz. Port Adelaide'ga izoh kiritib ketyapti. South Australia. Janubiy Avstraliyadagi Port Adelaide'dan turib qiz o'zining akasiga xat yozdi. Xat boshlanib yo'g'iga qo'sh tirnoq bilan I, men, I bilsangiz ko'plik ega, have ham ko'plik fe'l. Demak, ko'plik egaga ko'plik fe'l moslashyapti. Have dan keyin har doim fe'lning 3-chi formasi keladi va bu tugallangan zamonni hosil qiladi. Demak, have accepted bu yerda tugallangan zamon. Lekin qaysi biri o'tgan, kelasi yoki hozirgini bilishlik uchun biz have-ning zamoniga qaraymiz. Have qaysi zamonda turibdi? Hozirgi zamonda. Demak, have hozirgi zamon, have bilan fe'l 3 ning kelishi esa tugallangan zamon. Zamonning nomi esa hozirgi tugallangan zamon bo'ladi. Tarjimada esa ish harakatning qilib bo'linganligi yu natijasi hozirda namoyon bo'lganligini ifodalaydi. Qiz aytayaptiki, I have accepted. Men qabul qilib oldim. Ya'ni qabul qilib olgan va natijasi hozir u ishlayapti ma'nosini beradi. A situation. Situation holat vaziyat degani asli, lekin gapda artikl olsa bunda u kasb ma'nosini beradi. Demak, situation ikki xil holatda ishlatiladi. Vaziyat ma'nosi bor, agar artikl olsa kasb. Ya'ni undan oldin accept so'zi ham kelishligi kerak. Demak, accept tagiga chizib olamiz. A situation degan birikma bu yerda ishni qabul qilib olmoq degani. Ya'ni ishga joylashmoq degan ma'noni ham bersa bo'laveradi. At
20 funt sterling. 20 funt sterlingga. Bu yerda ishning oyligi nazarda tutilyapti. Masalan, siz aytishingiz mumkin o'zbek tilida ham. I have accepted a situation at o'zbek so'mida. 1 million so'm yoki va hokazo hokazo tarzida keltirishingiz mumkin. Mana shu o'rinda narxni bildirishda qaysi predlog ishlatdik? Bu yerda at predlogini ishlatdik biz. Keyin per annum. Per degani har bir, annum yillik. Har yillik degan ma'noni bildiradi. Demak, yiliga yoki har yillik to'lanadigan, yiliga qancha funt, 20 funt sterling to'lanadigan ishga joylashdim, deb akasiga qiz aytdi. So, shuning uchun you siz can tell ayta olasiz. You can tell ayta olasiz the servants xizmatkorlarga. In your neighborhood mahallangizdagi neighborhood mahalla in your neighborhood mahallangizdagi. Demak neighborhood bilan in predlogi keldi. Nega servants'ga the aniq artikl ishlatildi desak? Chunki yigitning mahallasidagi xizmatkorlar bo'lgandan keyin bu aniq bo'lib qoladi. Not to stay. Qolmaslik. Not to read o'qimaslik, not to know bilmaslik, not to listen tinglamaslik tarzida hokazo hokazo narsalar tuzilishi mumkin. Bu yerda not to say qolmaslikni. Ya'ni qiz aytyaptiki, shuning uchun you siz can tell ayta olasiz, nimani ayta olasiz? Not to say qolmasligini ayta olasiz. Kimga? In your neighborhood mahallangizdagi the servants xizmatkorlarga. Qayerda qolmasligini? In England, Angliyada. Nima uchun? Ya'ni nimaning evaziga? For such wages. Wage degani oylik. Such shunday degani. Such asosan otlar bilan keladi. For esa otlar bilan ishlatiladigan uchun ma'nosidagi so'z. Fe'llar bilan uchun ma'nosida esa to keladi. For such wages. Bunday oylik evaziga. Ya'ni qanday oylik? As from 4 funt sterling to 8 funt sterling a year. Demak, a year yiliga, per annum yiliga, yiliga 4 funt sterlingdan 8 funt sterlinggacha bo'lgan oylik evaziga Angliyada qolmasligini mahallangizdagi xizmatkorlarga siz ayting. Ayta olasiz shunday deb xatida qiz aytib o'tdi. Demak, shu o'rinda bir narsani yodda saqlab qoling. Ingliz tili gap tartibi qarang, e'tibor bering. Siz deb ish harakatining bajaruvchisini gapning avvaliga qo'ydi, keyin ish harakatni qo'ydi, can tell ayta olasan deb. Ya'ni kimlarga? The servants xizmatkorlarga. Qayerdagi? Mahallangizdagi. Nimani? Not to stay qolmaslikni. Qayerda qolmaslikni? In England, Angliyada. Nima uchun? For such wages. Bu shunday oylik evaziga. Ya'ni qanday oylik evaziga? 4 funt sterlingdan 8 funt sterlinggacha bo'lgan oylik evaziga. Unda nima qilsin? But, aksincha, come here, bu yerga kelsin. Hatto shu kabi mazmundagi narsa yozilgan ekan qiz tomonidan. Demak, davom etamiz. Letters, xatlar. Such as, shu kabi, such as the kabi, masalan, degan ma'noni beradi. These, shu. Nega this ishlatildi ko'plikda? Chunki mana bu yerda letters ko'plikda kelyapti. Xatlar, such as this bo'lsa, shu kabi xatlar. Ya'ni qanday xatlar? Ya'ni qaysi xatlar? Aka, men ishga kirdim. Angliyada qolmasin ular. Aksincha, mana bu Avstraliyaga kelsin, oyliklar katta degan mazmundagi xatlar. Kabi xatlar. Which. Bu yerda which deb xatni izohlayapti. Ya'ni xatlarga izoh kiritayapti. Were. Nega were ko'plikda keldi? Chunki bu letters ko'plikda. Letters ko'plikdaligiga qarab biz were oldik. Bu yerda which'ning umuman aloqasi yo'q. Were'dan keyin ikki xil fe'l shakli keladi yoki fe'l ing keladi yoki fe'lning uchinchi shakli keladi. Recirculated fe'l uch shakli kelibdi. Demak, bu majhul nisbat. Were circulated aytamiz, aylanib yurgan. Kezib yurgan tarzida tarjima qilishimiz mumkin. From, dan, kitchen to kitchen. Kitchen oshxona. Oshxonadan oshxonaga.
And from attack to attack. Attack bu çardak. Şivali şerdek şakli işletemiz. Çardaktan çardakka. In English homes. İngiliz üylerde. Yine umumi tercüme veririz. Bana bir de biçim tercümesini kendi verirsiniz. İngiliz üylerde. Çardaktan çardakka. Aşkhaneden aşkhanege. Kesip yürgen. Bu kabi xatlar. Hali gap nihoyasi yetmadi. Hali xatni davomi bor. Ya'ni xatga bog'liq gapning. Wor edi the best. Eng zo'r recruiting. Ishga yolluvchi agents. Agentlik. Ya'ni ishga yolluvchi agentlar edi. Ya'ni xatlarni nazarda tutyapti. Xatlar ishga yolluvchi agentlar o'laroq xizmat qilardi ma'nosini beryapti. Eng zo'r ishga yolluvchi agentlar edi. For the colonies. Koloniyalar uchun. Bu yerda colonies koloniyalar bo'lyapti. Demak, ingliz uylarida birinchi gapni tarjimasi mana bu yerdan boshlaymiz. Ingliz uylarida chordoqdan chordoqqa, oshxonadan oshxonaga kesib yurgan bu kabi xatlar koloniyalar uchun eng zo'r ishga yolluvchi agentliklar edi. Hali gap tugamadi. Endi matnda koloniyalarga izoh kiritayapti. Which qaysiki, ya'ni qaysi koloniyalar? Were edi. Then o'shanda, ya'ni qachon? 1849-yil. So desperately. Noiloj ravishda juda ham degani in need of ga muhtoj bo'lgan young women, yosh ayollarga nihoyatda muhtoj bo'lgan colonies, koloniyalar. Bu yerda vichin tarjimasini yana qanday beraman? Koloniyalar, ya'ni muhtoj bo'lgan koloniyalar uchun davom etamiz. Ya'ni qanday ayollar? To serve, xizmat qiladigan ayollar. The pioneers. Pioneers degani kashfiyotchi, kashshof deymiz. Kashshoflarga xizmat ko'rsatish uchun yosh ayollarga nihoyatda muhtoj bo'lgan koloniyalar uchun eng zo'r ishga yolluvchi agentliklar edi bu xatlar. Ana endi pioneers kashshof so'ziga izoh kiritib beradi. Pioneerslar kim? Who were trying? Were trying harakat qilayotgan edi bo'ladi asl tarjimasi. Who qo'shilgandan keyin esa harakat qilayotgan. Nima uchun harakat qilayotgan? To create. Yaratish uchun. Nimani? A new life. Yangi hayotni. Nima uchun? Kim uchun? For themselves. O'zlari uchun. Qayerda? And their chosen countries. O'zlarining tanlagan mamlakatlarda. Chosen bu yerda tanlagan ma'nosi, countries esa davlatlar. Ana endi matnni tarjimasini qilmoqchi bo'lsak, mana shu yergacha to'rt qator gap keldi-ku, siz ketma-ketlikda qanday bajarasiz, e'tibor bilan qarang. Qisqaraylik, vaqtimiz tugab qolmayapti ekan, chunki dastur 10 minutlik yozadi faqat. Xo'p. Birinchi mana bu letters ga bog'liq bo'lgan qismni tarjima qilib olasiz. Nima qilib aytasiz? Letters ni tarjima qilmaysiz. Letters ga bog'liq bo'lgan qismni oxiridan boshlaysiz. Ingliz uylarida, chordoqdan chordoqqa, oshxonadan oshxonaga kezib yurgan bu kabi xatlar deb aytib bo'lganingizdan keyin to'g'ri matnni orqasiga qaytasiz. And their chosen countries. O'zlarining tanlagan mamlakatlarida for themselves. O'zlari uchun a new life. Yangi hayotni to create. Yaratishga. Were trying. Harakat qilayotgan. Pioneers. Kashshoflarga. To serve. Xizmat ko'rsatish uchun. In need of young women. Yosh ayollarga. So desperately in need of. Juda ham muhtoj bo'lgan. Which were then, o'shanda muhtoj bo'lgan colonies, koloniyalar uchun the best recruiting agents, eng zo'r ishga oluvchi agentlik edi. Umumiy tarjimasini beramiz. Ingliz uylarida chordoqdan chordoqqa, oshxonadan oshxonaga kesib yurgan bu kabi xatlar o'zlarining tanlagan mamlakatlarida o'zlari uchun yangi hayotni kashf qilishga harakat qilayotgan kashshoflarga xizmat ko'rsatishlik uchun yosh ayollarga o'sha vaqtda nihoyatda muhtoj bo'lgan koloniyalar uchun eng zo'r ishga yolluvchi agentliklar edi. Ya'ni xatlar agentliklar edi mazmunida tarjima qilamiz. Other girls boshqa qizlar. Other so'zidan keyin ko'plik otkilar eslab qolamiz. Read about o'qirdi. Haqida o'qirdi. The march
Ko'proq, the much better degan ancha yaxshiroq, prospects, orzu umid degani bu yerda, xom xayol, orzu umid, overseas, dengiz ortidagi nima desa bo'ladi buni? Baxtli hayotmi? Xo'p, orzu umidlar dedik, hozir o'zbekchasi kelmadi, lekin bitta zo'r so'z birikmasi bor edi mana shu o'rinda. In newspapers and magazines. Magazine, jurnal, newspaper, gazeta. Gazeta va jurnallarda dengiz ortidagi prospekt, xom xayol deylik, orzu umid deylik, orzu umidlar ancha yaxshiroq bo'lgan orzu umidlar haqida o'qishardi. Yana mana bu yerda which keltiryapti. Which bu yerda newspaper bilan magazinda izohlab kelyapti. Also published, nashr qilingan, which bo'lsa gan kirib ketadi tarjimaga, nashr qilingan advertisements, reklamalari, giving, qanaqa reklamalar, beradigan, nimani beradigan reklamalar, details, ma'lumot beradigan reklamalar, nima haqida, free, bepul, or, yoki, assisted, taklif qilingan bepul passages, kema safarlari haqida ma'lumot beradigan, o'sha gazeta va jurnallardagi dengiz ortidagi orzu umidlar haqida, yana ham zo'r bo'lgan orzu umidlar haqida boshqa qizlar o'qishardi. Matnning asosiy tahlili shundan iborat. Darsni ko'rib bo'lgan bo'lsangiz, Telegramga kirasiz va qidiruv bo'limiga kirib, al-obod deb yozasiz. Yozildi. Al-obod akademiyasi desangiz, hozir akademiyasi kanal chiqadi. Mana bu yerda al-obod akademiyasi ingliz tili kanaliga kirib, ushbu matnga doir topshiriqlarni bajarib ko'rishligingiz mumkin. Testlar bot asosida tekshirib beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like tugmachasini bosishni unutmang.